Assalomu alaykum. Hamma bugun bizni kuzatib turgan aziz do'stlar, ko'proq talabalarimiz kiryaptilar. Assalomu alaykum talabalar. Hamkasblarim, O'zbekistonda universitetlarda dars berayotgan hamkasblarim mana kirib tomosha qilyaptilar. Juda ko'p universitetlarda ma'ruzalarimizdan foydalanayotganlarini aytib, hamkasblarimiz yozyaptilar. Shuning uchun ham hammalaringizga vaqt ajratib, kirayotganlaringiz uchun o'zimni minnatdorchiligimni bildiraman. Ma'ruzalar hammaga rahmat vaqt ajratib turganingiz uchun. Men Dilsora Komil, Dilsora Fozilova, British Columbia universitetida, Kanadada dars beraman. Meni haligi mutaxassisligimni so'rab savollar bo'ldi. Meni mutaxassisligim bakalavrda sotsiologiya va siyosatshunoslik o'qiganman. Magistraturada haligi xalqaro qonunlar, international relations and diplomasi deb ataladi yo'nalishimiz. UM Political Science fakultetini bir bo'limi. Shunda o'qiganman doktoranturada social legal studies, ya'ni qonunshunoslik va sotsiologiyani o'rtasidagi interdisciplin bir yo'nalishda tugatish arafasidaman va mana shu yo'nalishda tadqiqotlar olib boraman. Tadqiqotlarim O'zbekiston bilan bog'liq. Shuning uchun ham juda ham O'rta Osiyo, O'zbekiston mavzularida juda ko'p o'qiyman, shu to'g'risida juda ko'p gapiraman va ekstremizm va terrorizm bo'yicha mutaxassisman. Demak, shu uchun ham bugungi mavzuimiz ham shu ekstremizm, terrorizm, haligi global terrorga qarshi urush haligi kampaniyani boshlangani va yer yuzida uni qanaqa ta'sir ko'rsatgani bilan juda ham bog'liq. Demak, bugünkü maruzamızda Dr. Stine Roberts degan olim bor, amerikalik. Shu kishini 2020-yilda chiqqan kitoblari The War on the Uyghurs, Uyghurlarga qarshi urush yoki bo'lmasam Xitoyda Uyghurlar Xinjiangdagi Xinjiang musulmonlariga nisbatan urushi mavzusidagi bitta kitoblarini demak tahlil qilamiz. Kitobni yozilish tarixi, demak, o'sha global terrorizmga qarshi urushni boshlangani 2001-yildan boshlab va mana shu urushni jahon davlatlariga bo'lgan ta'siri, uni qanaqa oqibatlarga olib kelgani, o'sha ekstremist yoki terrorist degan so'zlarni yaratilishi va qanaqa odamlarga nisbatan qo'llanilganligi dunyoni muammosiga aylanganligi to'g'risida bir kitob. Bu to'g'risida kirib boramiz. Demak, bugungi ma'ruzamizda faqat professor Roberts kitoblari emas, mana Adib Xalidni chiqqan yaqindagina chop etilgan kitoblari ham bor, Central o'sha O'rta Osiyo haqidagi kitoblari. Undagi ba'zi bir argumentlarni ham keltiraman. Agar mabodo haligi naqaga Zoom'ga kirish imkoniyati bo'lsa, mana shu dunyo bo'yicha Turkiyada yoki bo'lmasam dunyoni boshqa joylarida chop etilgan Uyg'urlar to'g'risida chop etilgan ba'zi bir maqolalarni ham demak tahlil qilamiz ma'ruza davomida. Xo'p, avvalambor avtordan boshlasak, kim Stine Roberts degan professor kim deb so'rashingiz mumkin. Qiziq joyi u kishi visual antropologiyani o'qiganlar, magistraturada ham, haligi doktoranturada ham o'qiganlar. Lekin mana shu qiziq bir joyi men uchun oxirgi yil bakalavr o'qishlarini Toshkentda o'qiganlar. O'sha uchun ham birinchi boshda meni e'tiborimni tortgan Toshkentda o'qigan ekanlar. O'zimiz O'zbekiston haqqi to'g'risida demak, anchagina bir naqalari bor, tasavvurlari bor degan bir naqa bilan olib o'qidim kitobni. Juda ham qiziqarli kitob. Boshqalarga ham demak shuni o'qishni maslahat bergan bo'lar edim. Hozirgi kunda professor Roberts xalqaro tadqiqotlar, taraqqiyot tadqiqotlari Elliot xalqaro munosabatlar maktabida demak direktor bo'lib ishlaydilar. Ular o'sha Markaziy Osiyoda bo'layotgan voqealarni ko'proq tahlil qiladilar va ko'proq mana shu Uyg'ur musulmonlarining hayoti bilan qiziqqan, borib Uyg'uristonda yoki o'sha Sharqiy Turkistonda bir necha yilni qolib tadqiqot o'tkazgan olim hisoblanadilar. Demak, professor Robertsonni yozgan kitoblari g'arbdan turib Uyg'uristonni tahlil qilish emas, aksincha
borib o'sha Uyg'ur xalqi bilan birga yashab, o'sha kuzatib bo'layotgan voqealarni kuzatib, tahlil qilib yozilgan juda yaxshi kitoblardan bittasi deb bilaman. Mana shu kitobni tahlillariga qaragan paytda ham haqiqatan ham juda ko'p olimlar yaxshi kitob yozilganini, mana shu yozilgan kitob qanchalik bizga kerakligi to'g'risida bir xil ma'lumotlarni o'qib qoldim. Shuning uchun ham sizlarga e'tiborlaringizga havola qilish juda ham to'g'ri ish bo'ladi deb o'yladim. Demak, avvalambor mana shu Uyg'uristonda bo'layotgan yoki Sharqiy Turkiston deb ataladi, Sharqiy Turkistonda bo'layotgan voqealarni sababi nima deb so'rasangiz, haligi Xitoyni Uyg'urlarga nisbatan yoki Uyg'ur davlat Uyg'ur yeriga nisbatan da'volari to'g'risida bir haligi tasavvurga ega bo'lish kerakda. Avvalambor Xitoyda har doim aytiladigan narsa, Xitoy birlashgan ko'p millatli davlat, tarixan mana shu Sharqiy Turkiston, ya'ni Shinjon deb ataladi. Shinjonning rivojlanishi Xitoy taraqqiyoti bilan chambarchas bog'liq degan bir da'vo bo'lib kelgan har doim. Bu nima degani? Bu degani mana shu Shinjonni dunyoga kelishi va rivojlanishi bugungi kunda qanaqa haligi viloyat ekanligi mana shu Xitoy tarixidan ajralmagan, ya'ni bitta Xitoydan boshqa ularni unchalik farqi yo'q degan ma'noni biladi. Ikkinchi da'volaridan bittasi Shinjon hech qachon Sharqiy Turkiston bo'lmagan degan da'vo ham bor. Demak, buni tarixchilarimiz osongina rad etadilar bunaqa argumentlarni, lekin mana shu ham Xitoyda argumentlaridan bittasi. Uchinchi argumentlari, demak, Shinjon ko'p millatli va ko'p dinli, unda Uyg'urlarning hech qanaqa bir special, ya'ni boshqacha roli yo'q. Ular hech qanaqa haligi Sharqiy Turkistonni da'vo qilishga haqli emas degan bir da'vo bilan chiqadi Xitoy. Yana shunaqa juda bir qiziqarli haligi da'volardan bittasi Islom Uyg'urlarining na mahalliy, na yagona e'tiqod tizimida. Endi bu ham juda ham qiziqarli. Sababi Islom hozirgi zamon haligi Uyg'urlarining asosiy mana shu e'tiqodi Islom hisoblanadi. Lekin haqiqatan ham mana O'zbekistonda ham yoki bo'lmasam O'rta Osiyoni e'tiborga oladigan bo'lsak ham, tarixan Islom kelishidan oldin bizda ham o'sha boshqa haligi dinlarni, Tangrizm yoki bo'lmasam boshqa bir dinlarni boshimizdan o'tkazganimiz haligi da'vo qilsa bo'ladigan narsa, bu yolg'on narsa emas. Lekin mana shularni e'tiborga olib turib, demak, Islom Uyg'urlarning yagona e'tiqod tizimi emas demaslik ba'zida kulgili eshitiladi, lekin mana shu ham Xitoyda da'volaridan bittasi. Xo'sh, Robertson, doktor Robertson yoki professor Robertsonni bu kitobni yozishdan maqsadlari nima? Va nima uchun, nima to'g'risida bu kitob degan bir savol paydo bo'ladi? Demak, birinchi maqsadidan bittasi mana shu separatizm, pan-turkizm va pan-islomizm deb atalgan jumlalarni 2001-yilda mana shu terrorizmga qarshi global urush e'lon qilingandan keyin boshqa haligi anti-terrorizm yoki bo'lmasam anti-ekstremizm degan jumlalar bilan o'zgartirilganligi va yangi bir narrativlarni paydo bo'lganligi va mana shu narrativlar Uyg'urlarga qarshi ishlatilib, bugungi Uyg'urlarni repressiya qilinishga asos yaratib berganligi to'g'risida demak kitob yozganlar. Buni bir qarashda haligi terrorizmga qarshi global urush degan bir kampaniyani yoki kampaniyani kritikasi yoki tanqidi deb tushunsa ham bo'ladi. Juda kuchli tanqid qilingan, juda o'rinli tanqid qilingan, sababi mana shu 2001-yilda Amerikada bo'lgan portlashlar natijasida o'shandan keyin global o'sha terrorizmga qarshi urushni boshlanishini o'zi dunyo bo'yicha kim ekstremist yoki bo'lmasam kim terrorist degan da'volarni o'zgartirib yubordi. Odamlarni ekstremizmda yoki terrorizmda ayblash osonlashdi. Ular uchun siyosiy haligi davlatlar uchun, siyosiy guruhlar uchun yoki bo'lmasam o'sha davlatning ma'lum bir organizatsiyalari uchun
ekstremist yoki terrorist deb birovni ayblash uchun haligi qurol aslaha yoki bo'lmasam aslaha yaratib berildi. Shuning uchun ham bu yerda o'sha professor Robertson juda ham to'g'ri tanqid qilganlar mana shu terrorizmga qarshi global urushdi. Demak, buni aytadilarki, o'sha argumentlaridan bittasi shuki, terrorizmga qarshi global urush kuchliroq bo'lgan guruhlar uchun ularga siyosiy maydonda xalal beradigan ba'zi guruhlarni repressiya qilish uchun siyosiy qurol bo'lib xizmat qildi deydilar. Ya'ni nima degani bu? Kuchliroq siyosiy guruhlar deganda, mana agar ikkita partiya bo'lsa, bittasi kuchliroq partiya bo'lsa, bittasi kuchsizroq partiya bo'lsa, o'sha qanaqadir bir ekstremizm aralashdi yoki terrorizm aralashdi deb haligi guruhni o'zini siyosiy maydonidan chiqarib yuborish imkoniyati bo'ldi. Agar davlatlarni nazarda tutadigan bo'lsak, mana Xitoyga o'xshagan davlatlarni kattaroq, ya'ni kuchliroq qismi Xitoy o'sha misol uchun xalq partiyasi Uyg'uristonning musulmonlarini ekstremist yoki terrorist deb atab turib, ularni chetlashtirish, siyosiy maydondan chetlashtirish, ularni alohida bo'lishlariga xalaqit berish kabi haligi siyosiy kurashlarda ekstremizm va terrorizm degan so'zlardan mana shuni baholashlaridan demak foydalandi. Yana bu kitobda ahamiyatli taraflaridan bittasi shuki, bu kitob g'arblik o'sha terrorizm ekspertlari mana menim o'zimni ekstremizm terrorizm bo'yicha ekspert deb bilaman. Demak, mana shu kitob g'arbni terrorizm ekspertlarini tanqid qiladi. Demak, aytadiki, g'arbdagi, Yevropadagi, demak, Kanada yoki bo'lmasam o'sha Amerikadagi ekspertlar yoki mutaxassislar mana shu terrorizm degan narsani to'g'ri tahlil qilmasdan turib mana shu Uyg'uristonga o'xshagan yoki sharqiy aligi Turkistonga o'xshagan davlatlarda bo'layotgan hodisalarni to'g'ri talqin qilmasdan turib kitoblar yozdilar, ilmiy maqolalar yozdilar. Shunaqa shu darajada mana shuni kuchaytirishga yordam berdilar shu bilan birga. Ya'ni ekspertlarni eshitganimizda ha falon ekspert ekan, demak, u Amerikadagi falon universitetda ishlar ekan yoki Yevropadagi qaysidir universitetda dars beradigan haligi ekspert ekan yoki o'sha terrorizm tashkilotining boshlig'i ekan. Demak, buni gaplariga ishonish kerak deymiz-da. Bir xil paytda mutaxassislarni biz juda ham haligi o'zimizdan yuqori qo'yamiz, demak, bular tushunadi deymiz. Lekin mana shu mutaxassislar xatosi tufayli bir xil paytda dunyo aholisini yoki ularga quloq soladiganlarni chalg'itish imkoniyati bo'ladi. Mana bizda islomda ham shu yozib qo'yilgan, haligi olimlarni eshitish kerak. Agar olimlarni o'zi tushunmasa, undan ko'ra haligi naqa yo'q, g'aflatdan u eng yomon narsa. Agar olimlarni o'zi noto'g'ri yo'lga boshlasa, demak, bu juda ham noto'g'ri narsa. Demak, mana shu kitobni tanlaganimning sababi professor Roberts mana shu ilmiy ekspertlarni, terrorizm va ekstremizm bo'yicha ekspertlarni juda qattiq tanqid qiladilar mana shu kitoblarida. Demak, kitob qanaqa boshlanadi? Kirish qismida, demak, Xitoy Sharqiy Turkiston to'g'risida haligi to'liq ma'lumot beradilar, tarixiy bo'lib o'tgan voqealarni tushuntirib beradilar. Haligi Sharqiy Turkiston mana shu Xitoyni janub tomonida sentral o'sha O'rta Osiyo bilan birlashgan davlat ekanligini, Xitoy uchun bu davlat deyapman ana. Viloyat ekanligi, Xitoy uchun buni juda ham katta ahamiyati borligini sabablaridan bittasi mana shu Xinjiang yoki bo'lmasam Sharqiy Turkiston juda ham ko'p boyliklarga, haligi boyliklari bor, juda ko'p haligi Xitoyga foyda keltiradigan viloyatlardan bittasi hisoblanadi. Demak, tarixga agar biz nazar tashlaydigan bo'lsak, qanaqa qilib bu haligi Xitoyda qo'lini ostiga kelib qoldi degan bir savol paydo bo'ladi. Mana shunaqa tarixiy narsalarni hammamiz yaxshi bilmaymiz, to'g'rimi? Demak, mana shu Xitoy Xon sulolasidan boshlab Tang sulolasigacha bo'lgan hududni g'arbiy hududlar deb atagan oldin. 18-asrdan boshlab mana shu Xinjiang deb atalib boshlandi. O'rta asrlardan boshlab, agar biz yana ham tarixga agar e'tibor beradigan bo'lsak,
o'sha 744-8 hali 40-chi yillarda Uyg'ur xoqonligi bo'lgan. Mana shu hozirgi Mongoliya, hozirgi Sharqiy Turkistonning o'rnida juda katta kuchli, demak, Uyg'ur xoqonligi bo'lgan. Uyg'ur xoqonligi shunaqa katta territoriyani egallagan va kuchli bir xoqonlik bo'lganki, Xitoy ularga boj to'lagan juda ko'p paytlarda. Xitoy boj to'lashining sababi ana shu Uyg'ur xoqonligi Xitoyni ba'zi bir tashqi dushmanlardan himoya qilishga yordamlashgan. Mana shu Xitoy Uyg'ur xoqonligi 100 yil davomida juda kuchli turgan va 100 yildan keyin mana shu 840-chi yillarda ichki bo'linishlar tufayli haligi Qirg'iz xoqonligi haligi naqani Uyg'ur xoqonligini bosib oladi. Bosib olgan paytda mana shu Uyg'urlar ikki tarafga qarab qochadi. Bir tomonini Sariq Uyg'urlar deb aytamiz. Demak, ular mana shu Xitoy bilan aloqador bo'lgan bir qismiga o'tib qoladi va ular hozir ham o'sha islom dinini emas, demak, oldingi o'sha lekin budizm diniga sig'inadi va ular boshqa bir yo'nalish olib, ularni ko'rinishlari ham mongol ko'rinishiga o'xshab boshqacha bir yo'nalish olib ketgan Uyg'urlar hisoblanadi. Ikkinchi qismi mana shu hozirgi Sharqiy Turkistonga keladi va o'sha yerda o'tiroq bo'lib yashashni boshlaydi. Hozirgi Sharqiy Turkistonning territoriyasi Fransiyaning territoriyasidan 4 barobar katta. Demak, u kichkinagina joy emas, bu mana shu Xitoyning eng katta viloyatlaridan bittasi hisoblanadi. Uyg'urlarning madaniyati O'rta Osiyo xalqlari madaniyati bilan bir xil yaqin, ya'ni o'sha qirg'izlar, qozoqlar, o'zbeklar, mana shu o'zimizni O'rta Osiyo madaniyatiga juda ham yaqin. Ular islom dinini, aligi ularni, demak, dini islom dini, deyarli barchasi o'sha territoriyadagi aligi Uyg'urlar islom diniga sig'inadi. Ularning tillari eng ko'p bizni o'zbek tilimizga yaqin ekan. Demak, turkiy tillar yo'nalishiga kirsa ham, mana shu hattoki professor Robert Sam aytadilarki, Uyg'urlarni tili eng yaqin o'zbeklarni tiliga yaqin, ular bir-birini hech qanaqa muammosiz, demak, tushunishi mumkin degan bir haligi anaqani aytib o'tadilar. Bu Uyg'uriston to'g'risida bir kichkina ma'lumot, demak, 18-chi asrga kelib nima bo'ldi unda? Mana Uyg'urlar, demak, Uyg'ur xoqonligi bo'lgan ekan, keyin Qirg'izlar bosib olgan ekan uni. Demak, ular keyin mana shu ko'chib hozirgi Sharqiy Turkistonga o'tiroq holatda, demak, yashab qolgan o'sha yerda. 18-chi asr, 10-13-chi asr o'rtalarida, demak, haligi bir qancha turkiy xalqlar bilan bo'lgan yaqinliklari tufayli islom dinini qabul qilish boshlanadi va Uyg'urlar yoqpasiga mana shu islom dinini mana shu 3 asr davomida qabul qiladi. Demak, 18-chi asrda Sharqiy Turkiston Xondan dinastiyasi sulolasi tomonidan mustamlaka qilinadi. Demak, 18-chi asrda milliy davlatning shakllanishi boshlangan davr edi. Endi milliy davlatni mana natsionalizm deymiz, milliy davlatlarni shakllanishi juda bir kuchli o'zgarish olib kelgan yer yuziga. Oldin ham bu to'g'risida bir necha marta gapirib o'tganmiz. Ya'ni nima bo'ladi milliy davlatlar shakllanganda desa, har bitta o'sha mana O'zbekiston yoki Qirg'iziston yoki bo'lmasam Fransiya yoki Angliya davlatlari shakllanib, o'zlarini suveren davlatini tashkil qiladi va o'zini chegaralari bo'ladi. Bu chegaralar bo'lgandan keyin ba'zi bir davlatlar, ba'zi bir millatlar davlatsiz millatlar bo'lib qoldi. Mana shularning ichida biz haligi yahudiylar xuddi shunaqa bir davlatsiz millat bo'lib qolganini to'g'risida gapirganidek, mana Uyg'urlar ham xuddi shunga o'xshagan Xitoyni, demak, mustamlakasi ostida qolgan davlatlardan bittasi hisoblanadi. Bu oxirgi o'sha 18-chi asrdan keyin Sharqiy Turkiston haligi Sovet ittifoqi va Xitoyning ta'siri ostida qolgan haligi viloyat hisoblanadi. Demak, Sharqiy Turkiston respublikasi deb bir necha marta aytilgan. Birinchi marta o'sha 1930-yillarda yillarda, demak, 33-34-yillarda yillarda birinchi marta Sharqiy Turkiston respublikasi deb aytilgan, juda qisqa davom etgan, demak, yana qaytib o'sha haligi Xitoyga
tomonidan olingan va 1949-yilda ayni urush mahalla o'sha 2-jahon urushi tugagandan keyin yana bir marta demak Sharqiy Turkiston respublikasi deb aytilgan. Endi tarixiy voqealar juda ko'p tarixiy voqealar bo'lib o'tgan bu arada. Ya'ni o'sha 1750-yillarda Uyg'urlar zaminini o'sha Chin sulolasi tomonidan haligi istilo qilinishi, 1850-yilda Shuro ittifoqini haligi mintaqadagi rolini kuchayib ketishi va mana shu territoriyani demak ta'sir ostida ushlab turganini kuzatish mumkin. Demak 1808-yillarda ko'p Uyg'urlar Rossiyaga ko'chib o'tish boshlandi. Mana shu 1920-30-yillarda Stalinizm boshlangan paytda, mana o'sha paytda O'zbekiston tashkil qilingan, o'sha paytda haligi musulmonlarga qarshi repressiya boshlangan paytda Uyg'urlar haligi Sovet ittifoqini tark etib, yana qaytib, demak, Sharqiy Turkistonga qaytib keladi. O'sha yerda yashaydi. 1884-yil Xitoy tomonidan yangi hudud Xinjiang deb e'lon qilinadi. Birinchi marta. Demak, to 1880-84-yillargacha Sharqiy Turkiston Xinjiang deb atalmagan. O'sha ikki marta demak Uyg'ur alohida respublika sifatida ikki marta tan olingan, lekin o'sha atrofdagi ta'sirlarning natijasida bu uzoq vaqt demak davom etmagan. O'sha 1955-yilda Xinjiang respublikasi deb tan olgandan keyin Shuro davlatini ta'siri mana shu territoriyada kamaydi. O'sha paytda Mao bilan Xrushchev o'rtasida juda katta tortishuvlar bo'layotgan edi, kelishmovchiliklar bo'layotgan edi. Aynan mana shu Xinjiang viloyati ustida va shuning natijasida territoriyada demak Sovet ittifoqini demak ta'siri kamaydi. Endi 1980-yillarni mana shu Uyg'ur xalqini yoki millatini haligi madaniy renessansi davri deb aytiladi bir xil paytda. Nimaga desangiz, o'sha paytda haligi Uyg'urlarni madaniyatini kuchayishi yoki islomni qayta kirib kelish holatlari mana O'zbekistonda bo'lgani kabi haligi Sharqiy Turkistonda ham demak kuzatilgan. Lekin mana oldin o'sha ta'sir kuchlari to'g'risida bilishimiz kerakda, qaysi zamon to'g'risida gapirayotganimizda haligi ta'sir kuchlari o'sha paytda qaysi davlatlarning ta'sir kuchlari borligini e'tiborga olishimiz kerak. Demak 1980-yillarning oxirida Sovet ittifoqi kuchsizlanib boshladi. Buni kuchsizlanishi natijasida Xitoy haligi e'tiborni demak haligi Uyg'uristonga yoki bo'lmasam Sharqiy Turkistonga qaratdi. Sababi nima edi buni? 1991-yilda Sovet ittifoqi quladi. O'rta Osiyo davlatlari mustaqil davlatlarga aylandi. Xo'sh, buni Xitoy uchun nima uchun haligi xavfli joyi bor desangiz, bu Xitoy uchun juda ham xavfli edi. Sababi natsionalizm yoki bo'lmasam milliyatchilik, millatchilik degan bir ruh Sovet ittifoqini qulashiga sabab bo'lgan edi. Yoki bo'lmasam islom degan bir ruh, milliyatchilik degan bir ruh o'sha Sovet ittifoqini qulashiga sabab bo'lgan va mana shu milliy davlatni o'zini chegaralarini qaytib o'sha mustaqil davlat sifatida belgilab olayotgan. Demak, Xitoy o'yladiki, demak biz agar hozir naqani Sharqiy Turkistonni o'z holiga qo'yib qo'ysak, mana shu boshqa davlatlarda bo'layotgan voqealar haligi Sharqiy Turkistonda ham bo'lishi mumkin degan bir qo'rquv paydo bo'ldi. Bu yerda haligi Adib Xalidni o'sha yangi kitoblari to'g'risida gapirdim, Central Asia yoki bo'lmasam O'rta Osiyo haqida yozgan kitoblari to'g'risida boshida bir og'iz aytib o'tdim. Adib Xalid aytadilarki, haligi milliyat mafkurasi yoki millatchilik Sovet ittifoqini qulatdi. 1991-yilda Shuro ittifoqini qulashi Xitoy davlatini etnik guruhlarga nisbatan hushyorligini oshirdi. Demak, Uyg'urlarga nisbatan hushyorligini oshirdi. Haligi shu bilan birga o'sha 90-yillarning boshidanoq Sharqiy Turkistonni Xitoylashtirish rejasini tuzib boshladi.
Demek oldunam bu rica bugün Xitay'da Şarkı Türkistan'ı Xitaylaştırış ricası hama vaxt bugün. Lekin bana şu 92 yıllarda gelip bu keskinleşti. Sebabı Şarkı Türkistan'da yem Sovet İttifakı'daki singarı milliyetçilik ruhunu küçeyip ketişi neticesinde haligi separatizm bolishini va Xitoy o'zini alohida davlat bo'lib ajralib chiqishga harakat qilib qolishini demak xohlamayotganida Xitoy davlati. Sharqiy Turkiston demak Qozog'iston, O'zbekiston, Tojikiston, Turkmaniston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Uyg'uriston birgalashib o'sha O'rta Osiyoni tashkil qiladi. O'shanda mana Xinjiang degan joyni ustini urib qo'yganimizda demak Uyg'uriston bo'lsa demak bu o'sha O'rta Osiyo davlatlarini birligini hosil qilishi mumkin bo'lgan bir davlat bo'ladi. Shuning uchun ham bu juda ham xavfli edi Xitoy uchun. Xitoy Turkiy xalqlar birlashuvidan cho'chidi. Natijada Sharqiy Turkistonni Xitoylashtirish Uyg'ur qarshiligini tak tomiri bilan quritish rejasi bilan demak maydonga kirdi. Xitoy o'z o'sha maqsadlarini amalga oshirishi uchun demak nimani qilish kerak edi? Endi buni biz Xitoy tomonidan turib o'ylab ko'rishimiz mumkin. Mana juda ko'pchilikka ma'lum, agar biror bir davlatni yengishni istasa, biror bir millatni yengishni istaganlar, avvalambor ularni haligi milliyatini eslatib turadigan yoki millatini eslatib turadigan elementlarni demak ulardan olib tashlash kerak. Milliyat elementlari nima? Manda haligi keyinroq hali bir o'sha milliy kapital yoki bo'lmasam o'sha sotsial kapital degan bir ozgina gapirib o'taman shu to'g'risida. Demak, agar ularni arxitekturasini buzib tashlasa, ularni qanaqa uylarda yashagan, mana misol uchun O'zbekistonda qurilgan uylar o'zini milliy uylarimiz bor, to'g'rimi? Milliy arxitekturamiz bor. Masjidlarimizni qurish usullarimiz bor, magazinlarimizni qurish usullarimiz bor. Mana shularni agar o'zgartirib tashlasa va o'sha boshqa bir davlatni haligi milliy usullarini olib kirsa, demak bizni milliyatimizdan uzoqlashtirgan bo'ladi. Yana nimalar kiradi? Demak Uyg'ur tilida yozilgan kitoblarni do'konlardan olib tashlash boshlandi. Uyg'ur tilida yozilgan kitoblarga demak ruxsat berilmadi. O'sha haligi Uyg'uriston yoki Sharqiy Turkiston territoriyasida Uyg'ur tilida darslar o'tilmasligiga haligi taqtinlash, haligi o'sha darslarni o'tilmaslikka erishishga harakat qildi. Masjidlar yo buzib tashaldi yoki bo'lmasa haligi alkogol sotadigan borlarga aylantirildi. Bu endi millatni ustidan kulishga ham o'xshaydi, sababi odamlar borib haligi namoz o'qiydigan joylar, sig'inadigan joylarda haligi alkogol sotadigan yoki alkogol beradigan bir restoranlar yoki barlar ochilib qo'yilishi haligi musulmonlar uchun juda ham bir og'riqli bir hodisalar edi demak. Shu bilan birga millatni yo'q qilishda yana boshqa usullari bor. Millatni yo'q qilishda usullari uni o'z tilida gapirishiga imkon bermaslik. Bolalarini o'sha Xitoy tilida o'qitish va Xitoy madaniyatini o'rgatish. Ularni demak, haligi intelligensiya deymiz, mana shu eng bir yetuk insonlarini yo'qotib yuborish orqali haligi millatni o'zini odamlariga ta'sir kuchini demak kamaytirishi mumkin. Xitoy mana shu usullarni hammasidan demak foydalanib kelayotgan bir davlat hisoblanadi. Xo'sh, mana bugungi kunda Xitoy agar Uyg'urlarni terroristlar yoki bo'lmasam haligi ekstremistlar deb o'zini haligi qayta ta'lim berish lagerlarini ochgan bo'lsa, ularni qaytib o'rgatayotgan bo'lsa boshqa narsaga, avvalambor Uyg'urlarni ekstremist yoki terrorist qilish deb atashga qanaqa erishdi degan bir demak savol paydo bo'ladi. Xitoyda hammaga ma'lum, hamma deyarli bilsa kerak, axborot manipulyatsiyasi bor, ya'ni haligi kim mediada gapirib biladi, kim gapirib bilmaydi,
yoki asosiy davlatni media kuchlari televizor yoki radiolarda qanaqa suhbatlar bo'lishi mumkin, qanaqa suhbatlar bo'lishi mumkin, bo'lmasligi kerak, kimni ovozini eshitish mumkin, kimni ovozini eshitish mumkin emas degan savollarni Xitoy o'zi uchun juda qattiq aliga kuzatadi va manipulyatsiya qiladi. Shuning uchun ham birinchi navbatda qilingan ishlardan bittasi mana shu mediadan Uyg'ur ovozini olib tashlash bo'ldi. Ularni hech kim demak eshitmay qoldi. Ularga bo'lgan repressiyani biz o'sha Germaniyada natsiy aliga maqasini partiyasini yahudiylarga o'tkazgan ba'zi bir repressiyalarida kuzatishimiz mumkin. Yoki bo'lmasam Yevropaliklar Kanadani bosib olganda yerlik aholiga qilingan o'zimlarda kuzatishimiz mumkin. Yoki Amerika haligi o'sha qora tanlilarni demak olib kelganda ularni ulardan foydalanganda ishlatganda qilgan g'uzumlarini demak mana shu Sharqiy Turkistonda bo'layotgan voqealar bilan taqqoslash imkoniyatiga demak egamiz. Demak birinchi boshlab o'sha Xitoy Xalq Respublikasini Uyg'ur vatani uchun dizayn yaratgani birinchi o'sha 7-chi dokument deb aytiladi. O'sha 7-chi dokumentda demak Uyg'uristonni o'zgartirish bo'yicha juda ko'p ishlar qilindi. Ya'ni zamonaviy Xitoy davlati tashkil topganga qadar Uyg'urlar vatanida doimo yagona Xitoylik eng kuchli qismi sifatida qaralgan edi. Lekin mana shu haligi Xitoy yangi bir programmani boshlab yuborgandan keyin ularni haligi alohida bo'lib qarash imkoniyatini bermay qoldi. Yana ham o'sha Xitoy bir butun davlat, demak haligi hozirgi Sharqiy Turkistondagi haligi odamlarni ham Xitoyga aloqasi juda ham ko'p degan bir ya'ni da'volar bilan chiqildi. Demak o'sha joylarni qayta qurish butunlay haligi dizel bilan hamma yoqni olib tashab turib yangitdan bir shahar qurishga bo'lgan intilishni haligi Xitoy tomonidan ishlab chiqildi demak. 1996 yilda Shanghai haligi hamkorlik tashkiloti qurildi, ko'pchilik biladi. Mana shu Shanghai hamkorlik tashkilotiga o'sha paytda Rossiya, Xitoy, Qirg'iziston, Qozog'iston va Tojikiston kirgan edi. 5 ta davlat kirgan edi. Bu demak tashkilot avvalambor siyosiy, iqtisodiy va xavfsizlik masalalarida harbiy ittifoq hisoblanardi. Demak mana shu ittifoqning tuzilishini o'zi boshidan o'sha Uyg'urlarga qarshi bo'lgan haligi repressiyani kuchaytirishga imkon berdi. Nima uchun imkon berdi desak, mana shu 5 ta hamkor davlatlar o'zini territoriyasiga misol uchun qochib o'tgan, agar bir ayblovlar bilan qochib o'tgan Uyg'urlarni haligi topib berishga demak yordam berdi. Nimaga Xinjiangda qozoq qirg'izlar ko'p, o'zbeklar kam, uyg'urlashib ketganmi degan savol berildi. Demak, Xinjiangda juda ko'p haligi Xinjiangni o'zini uyg'urlaridan tashqari qozoqlar va qirg'izlar bor. Sababi Qozog'istonga haligi o'sha 1920 yildan oldin uyg'urlarni juda ko'p Qozog'istonga ko'chib o'tgan, Rossiyani ta'siri kuchli bo'lgan paytda Qozog'istonga va Qirg'izistonga ko'chib o'tgan. Oldin mana Qirg'iziston Qirg'iz haligi xoqonligi Uyg'uristonni bosib olgan, Uyg'ur xoqonligini bosib olgani to'g'risida gapirdik. Hattoki Uyg'ur millati yoki Uyg'ur etnik guruhi bizda o'zbeklarimizga ko'proq yaqin bo'lsa ham, ularni Qirg'iziston va Qozog'iston bilan o'zaro almashinuvi kuchliroq bo'lgan tarixan. Mana o'sha 1920-30 yillarda qaytib kelgan dedim. O'sha paytda juda ko'p qirg'izlar yoki qozoqlar bilan oila qurgan uyg'urlar ham ularni o'zlari bilan olib Sharqiy Turkistonga qaytganlar. Shuning uchun ham haqiqatan ham ayniqsa qozoqlarni haligi Sharqiy Turkistonda juda ko'pligini kuzatish mumkin. Demak biz Shanghai hamkorlik tashkiloti to'g'risida gapirayotgan edik. Mana shu Shanghai hamkorlik tashkilotini yana bir siyosiy, demak, maqsadi bor edi. Mana shu ekstremizm va terrorizmga qarshi birgalikda kuzatish, kurashish degan bir maqsadi bor edi. 2001 yilda O'zbekiston ham mana shu tashkilotga a'zo bo'ldi.
bu tashkilotga a'zo bo'lgani mana shu Xitoy qilayotgan ba'zi bir noto'g'ri siyosatlarni mana shu 5 ta 6 ta respublika birgalikda demak ularga javob qaytara olmay qoldi. Sababi nima? Shanghai o'sha hamkorlik tashkiloti birgalikda ishlagandan keyin o'sha ekstremizm, terrorizm degan haligi kuchlarni mana shu davlatlarda bir xil talqini boshlanishiga ham haligi imkoniyat yaratildi. Endi o'sha paytda O'rta Osiyo va Rossiya Uyg'urlarga demak dushman haligi anaqasi bilan ruhi bilan qaradi. Nima uchun? Sababi o'sha paytda Xitoy bilan aloqalar yaxshi. Demak, Xitoy kimni o'ziga dushman deb bilayotgan bo'lsa, boshqa davlatlar ham mana shu haligi Xitoyni dushmanlarini o'ziga dushman deb e'lon qildi. Endi biz bir necha marta kuzatdik O'zbekistonda ham yoki Qozog'istonda ham, Qirg'izistonda, Rossiyada ba'zi bir haligi Uyg'uristondan, Uyg'uriston mustaqilligi uchun kurashgan odamlarni qochib ketganda mana shu davlatlar qaytib ushlab berganini kuzatdik Xitoyga. Mana shuni tagida mana shu Shanghai hamkorlik tashkilotida berilgan bir-biriga berilgan so'zlarni demak sabablari juda ko'p edi. Shanghai tashkiloti demak bu davlatlar o'rtasida juda ham foydali tashkilot, iqtisodiy jihatdan yoki xavfsizlik masalalarida o'zaro kirishuvlari bo'lgan tashkilot bo'lishi bilan birga mana shu terrorizmga yoki bo'lmasam ekstremizmga qarshi kurash degan masalalarda ba'zi bir haligi musulmonlarimizni ustidan qo'yilgan ayblovlarni kuchaytirib berishlariga demak imkon yaratgan tashkilotlardan biri hisoblanadi. Demak 11 sentyabr 2001 yilda Amerikada portlash bo'ldi. Bu portlashlarni ba'zi birlar aytdiki, o'sha Afg'onistondagi bo'lgan voqealarga javob edi. O'sha paytda mana Amerika bir qancha freedom fighters, ya'ni nima deydi hali, erkinlik uchun kurashuvchilar degan odamlarni terroristlarga chiqarganligi, keyinchalik mana Sovet ittifoqi haligi anaqa bo'lgandan keyin ularga e'tibor bermay qolganligi natijasida, demak, o'sha o'zlari yaratgan terrorist guruhlari o'zlariga qarshi demak urush ochgan edi, to'g'rimi? Shuni natijasida portlashlar sodir bo'ldi. Buni Amerika hazm qila olmadi. O'sha paytda mana Sovet ittifoqi qulagandan keyin o'zini dunyodagi eng kuchli davlat deb turgan Amerika Qo'shma Shtatlari uchun bu juda yuziga shapaloq tortib yuborgandan bir battar hodisa edi. Shuni haligi munosabatni orqasidan bo'lgan voqealardan bittasi, demak, mana shu terrorga qarshi global urushdi kampaniyasi demak tashkil qilindi. Endi buni ahamiyatini o'sha paytda biz yaxshi tushunmadik. Demak, biz dunyo bo'yicha terrorizmga qarshi kurashamiz deyildi. Biz ko'pchilik olimlar ham juda ko'pchilik biz buni to'g'ri qabul qilib, to'g'ri mana Amerikani portlatib yuborganida shunaqa narsa bo'lishi kerak degan bir nazar bilan qaradik bunga. Lekin shundan keyin mana shu kampaniyani haligi maqsadlari o'laroq Amerika Qo'shma Shtatlari Afg'onistonga hujum qildi. Undan keyin ba'zi bir haligi musulmon davlatlaridagi ba'zi bir shaxslarga yoki guruhlarga bo'lgan hujumlarini tezlashtirib yubordi. Endi biz terrorist guruhlar o'sha paytda yo'q edi deya olmaymiz, lekin shu bilan birga mana shu bo'lgan hujumlarni hamma har xil talqin qilinadi. Demak, o'sha paytda terrorist yoki bo'lmasam ekstremist deb to'g'ri haqiqiy musulmon bo'lgan to'g'ri odamlarga nisbatan ham urush ochildi degan bir siyosiy qarashlar ham yo'q emas. Endi bu mana o'zimni shaxsiy haligi qarashlarim to'g'risida ba'zi bir savollar tushib qoladi bir xil paytda. Men haqiqatan ham Amerika Qo'shma Shtatlarini haligi terrorga qarshi global urushda shu darajaga kirishib ketganligini to'g'ri baholamayman. O'sha paytda o'sha nima deydi, vaqtni haligi harorati bilan qilingan juda ko'p xatolar bo'ldi. Va mana shuni natijasida biz bugun haligi musulmonlarimizni haligi biz terrorist deb atadikmi, ataganimiz haligi keyinchalik o'zimiz yaratgan bo'lib chiqdik-da shu narsani. Men haligi teoriyasini tushuntirib beraman, haliroq qanaqa shuni olimlar kuzatadi shu narsani. Demak, shu uchun ham terrorga qarshi global urushda qo'yilgan kamchiliklar juda ko'p edi. Mana shu kamchiliklardan ba'zi birlarini demak kitobda haligi professor Roberts sanab o'tadilar.
Mana shulardan birinchisi siyosiy vositani, siyosiy qurolni yaratib berdi. Ya'ni terrorga qarshi global urush degan bir kampaniya davlatlarga siyosiy qurol yaratib berdi. Demak, mana shunaqa narsa boshlanibdi. O'sha O'rta Osiyo davlatlarida ham yoki boshqa davlatlarida ham o'zlarini davlatlarini ichida ekstremistlarni yoki bo'lmasam terroristlarni yaratishga, izlab topishga, ularni qattiq bir zug'um qilishga yoki repressiya qilishga kirishib ketish hollari bo'ldi. Nima uchun? Nima uchun unaqa bo'ldi? Sababi Amerika Qo'shma Shtatlari juda katta davlat edi. Mana shu terrorizmga qarshi global urushda o'zini haligi ba'zi bir davlatlarga ajratgan pullari bor edi. Mana shu kampaniyada ishtirok etish bilan birga o'sha Amerikani hurmatini qozonish degan bir siyosiy bir narsalar bor. Shuning uchun ham terrorizmga qarshi global kurash degan narsa haligi davlatlar o'rtasida haligi konkurentsiyani kuchaytirib yubordi. Ya'ni qanchalik ko'p terrorist topsang o'zingni territoriyangda, qanchalik ko'p terrorizmga qarshi kurashayotganingni ko'rsatib bersang, demak sen kuchli davlatsan degan bir haligi siyosiy haligi anaqani yaratdi. Platformani yaratdi. Bundan juda ko'p davlatlar aziyat chekdi, juda ko'p davlatlar emas, juda ko'p musulmonlar aziyat chekdi. Demak, nima bo'ldi? Nima uchun musulmonlar aziyat chekdi deb aytishimiz mumkin? Chunki terrorist degan narsa yoki ekstremist yoki radikal degan so'zlarga to'g'ri baho berilmagan edi. Hali davlatlarimiz, ayniqsa mana rivojlanmagan davlatlarda mana shularni o'lchaydigan o'lchamlari aniq emas edi. Kim agar misol uchun telefoniga agar ba'zi bir musulmon o'sha noto'g'ri yo'lga boshlaydigan ba'zi bir odamlarni haligi materiallari bo'lsa, ularni ekstremist deb e'lon qilish boshlandi yoki terrorist deb e'lon qilish boshlandi, ularni qamash boshlandi. Demak, biz ekstremizm nima, terrorizm nima yoki radikalizm degan narsalarni to'g'ri tushunmasdan turib, tahlil qilmasdan turib mana shu ishga kirishib ketganimiz, demak, musulmonlar uchun juda katta yo'qotishlarga sabab bo'ldi. Ikkinchisi, bu o'sha paytda siyosiy retorikani yaratib berdi. Ya'ni o'sha paytga qadar antiterrorizm yoki de-ekstremizm degan bir haligi naqala terminlar ishlatilmasdi. Borgan sari mana shu so'zlarni ishlatiluvi siyosiy maydonda odatiy holga aylanib qoldi. Shu bilan birga haligi UNda, haligi United Nations naqasida tashkilotida xalqaro terrorizm ro'yxati yaratildi. Ya'ni ba'zi bir tashkilotni mana shu xalqaro terrorizm ro'yxatiga kiritildi. Xitoy o'sha paytda Uyg'urlarni mana shu ro'yxatga kiritishga muvaffaq bo'ldi. Qanaqa qilib muvaffaq bo'ldi desa, haligi professor Robert aytadilarki, Afg'onistonni qayta tiklash uchun juda ko'p mablag' ajratdi va mana shu mablag' ajratishini ketidan haligi terrorizmga qarshi global urushga juda katta mablag' ajratganini orqasidan Uyg'urlarni yoki bo'lmasam o'sha Uyg'urlarni bir nechta guruhlarini o'sha terrorist guruhlari ro'yxatiga kiritishga demak Xitoy muvaffaq bo'ldi. Endi ko'rinib turibdiki, o'sha paytda Uyg'urlarni siyosiy bir terrorist guruh sifatida o'sha ro'yxatga kiritish oson bo'lmagan, demak juda katta pullarni o'tkazish evaziga mana shu Uyg'urlarni terrorist tashkilotiga kiritish imkonini topgan. Lekin shunaqa bo'lsa ham ba'zi bir Yevropa davlatlari va G'arb davlatlari mana Jorj Bushni o'zi ham o'zini nutqida Xitoy o'sha terrorga qarshi global urushda o'zini siyosiy maqsadlaridan foydalanmasligi kerakligini aytib o'tgan. Ya'ni o'sha paytda mana shu yerni kuzatib turgan davlatlar Xitoyda nima bo'layotganini ko'rayotgan edi. Shu bilan birga ular aytayotgan ediki, o'zingni maqsadlaringda foydalan. Lekin juda ko'p davlatlar o'sha paytda o'zini maqsadlarida mana shu terrorga qarshi global urushdan yaxshigina demak foydalandi. 2002 yil Sharqiy Turkiston Islomiy harakati degan demak guruh mana shu xalqaro terrorchi guruh sifatida tan olindi.
Xo'sh, Turkiston Islom partiyasi va Sharqiy Turkiston Islom harakati nima o'zi yoki bo'lmasa mana shu to'g'risida bizda ma'lumot bormi degan bir savol paydo bo'lishi mumkin. Mana shu professor Robertsni aytishlariga qaraganda bu ikkita tashkilotni haligi bir-biridan farqi ham yaxshi tushuntirib berilmagan o'sha paytda. Juda ko'p haligi naqalani g'arb olimlari yozgan yoki ekspertlar yozgan kitoblarni tanqidiy tahlillari bor va mana shu Turkiston Islom partiyasi va Sharqiy Turkiston Islom harakatini o'sha ba'zi haligi aytilayotgan yillarda hech qanaqa kuchga ega bo'lmaganini haligi aytib o'tiladi. Ikkala guruh ham mana shu kitobda demak terrorizm, ekstremizm degan terminlarga haligi definition baho berib ketilgan va o'sha kitobda berilgan qonun qoidalar yoki o'lchamlarga mana shu ikkita guruh ham to'g'ri kelmasligi to'g'risida gapiradi. Nima uchun bu ikkita guruh ham terrorchi tashkilotga kirgan bo'lsa, mana shularga to'g'ri kelmaydi degan bir savol tug'iladi. Demak, aytadilarki, mana shu guruhlarni birinchi bo'lib Turkiston Islom partiyasi to'g'risida gapiriladi. Turkiston Islom partiyasi avvalambor media guruhi. O'shani tahlil qilib, o'shanda qatnashgan odamlarni intervyu qilish jarayoni, intervyular to'g'risida gapiriladi. Va mana shu 5 ta odam doimiy ravishda, demak, videolar qilib veb-saytlarda qo'yib borgan va bundan tashqari biror bir kuchlari bo'lmagan o'sha paytda. Keyinchalik mana Sharqiy Turkiston Islom harakati shakllangan, mana Afg'onistonda o'sha Uyg'ur guruhlarini bo'lganligi to'g'risida gapiriladi. Ularni liderlari kim bo'lgan yoki qanaqa ishlar qilgan biror bir haligi pichoqqa iladigan na Xitoyga na haligi dunyoni o'sha xalqlariga ta'sir ko'rsatadigan katta bir terrorist harakatlari mana shular tomonidan qilinmagani to'g'risida demak kitobda gapiriladi. Yana bir narsa bula aytadilarki, professor Roberts aytadilarki, o'sha paytda Xitoy shunaqa bir kuchli repressiyani o'tkazayotgan edi Sharqiy Turkistonda va mana shu Uyg'urlar juda ko'p davlatlarga chiqib ketish imkoniyatini topmayotgan edi. Mana shu Shanghay tashkiloti sababli O'zbekistonga yoki Qozog'istonga yoki Qirg'izistonga shunga o'xshagan davlatlarga ko'chib o'tishga imkoniyat topmadi. Ular uchun haligi xavfli bir davlatlarga aylanib qolgan edi. Shu sababli Turkiyaga ko'chib borishga demak harakat qilindi. Turkiyaga nima uchun Turkiyada yashab qolmadi degan bir savol paydo bo'ladi. Turkiyani mana shu Uyg'urlarga beradigan yordamlari juda ham kam edi. Va o'sha paytda Suriyada agar mana shu borib haligi terrorchi guruhlarni egallagan territoriyalarda yashasa o'zlarini oilalari bilan demak ularga bir xil yordamlar ajratilganligi to'g'risida gapirilgan. Ular u yerda har xil haligi raqamlar keltirilgan aytadilarki, Xitoy o'zini 3000dan ortiq odamlari Suriyada deb aytgan. Keyinchalik mana buni 5000 ta deb aytildi. Undan keyin mana bu Angliya davlati 1000 ta haligi Uyg'ur bor Suriyada deb aytdi deydilar. Lekin shuni tushuntirib beradilar. Aynan o'sha joylarga borib, demak o'sha yerdagi odamlar bilan intervyular qilish bilan aytadilarki, men shularni intervyu qilish natijasida juda ko'p surishtiruvlar natijasida bildimki, demak mana shu odamlar oilasi bilan haligi joylarga ko'chib borish bilan haligi kun ko'rishga yoki jon saqlashga harakat qilingan. Va o'sha joyga borib yashashdi evaziga erkaklari demak mana shu terrorist organizatsiyalari tomonidan turib urushga kirishga majbur bo'lgan va ba'zi bir holatlarda ular tezlay ancha ko'p uzoq payt qolib ketmasdan Turkiyaga qaytib chiqib ketilgani to'g'risida bir ma'lumotlar keltiradilar. Demak, Uyg'urlarni o'sha Suriyada qanaqadir bir Uyg'ur guruhlarini paydo bo'lishiga mana shu siyosiy oqibatlar yoki siyosiy qarashlar, siyosiy jarayonlarni ta'siri demak juda ham katta bo'lgan ekan. Endi aytish mumkinki, o'sha jarayonlarda demak Uyg'urlarni terrorist organizatsiyalarga kirib qolgan, haqiqatdan o'shani ideologiyasiga ishongan va o'sha haligi terroristlar ichida kurash olib borganlari yo'q deyish umuman imkoniyati yo'q. Sababi ularni ichida bo'ldimi, demak ularga qo'shilganlari ham bo'lgan. Uni rad etayotganlari yo'q. Lekin mana shu bo'lgan voqealarni zamirida turgan narsa mana shu davlatlarning o'zini siyosiy holati va nimani xohlaganidan
haligi kelib chiqqanligi to'g'risida demak gapiradilar. Endi vaqtim juda ham ko'p emas, bo'lmasam haligi mana shu partiyalarning liderlari kim bo'lgan, unda qatnashgan odamlar kim bo'lgan, haligi media guruhlarida kimlar bo'lgan, mana shu media guruhlari muntazam ravishda videolar, haligi arab tilida videolar qilib tarqatganligi juda ko'p, demak bu yerda evidence yoki bo'lmasam faktlar keltirilgan. Demak, birinchi bo'lib o'sha g'arb davlatlarida yaratilgan kitoblar, Uyg'uriston terrorchilari yoki ekstremistlari to'g'risida yaratilgan kitoblar mana shu Xitoy davlati yaratgan dokumentlarga yoki hujjatlarga ular chiqargan haligi media xabarlariga yoki bo'lmasam ular aytayotgan gaplarga asoslanib chiqarilgani qattiq tanqid qilinadi. Ya'ni mana bir nechta haligi maqola keltiriladi, misollar keltiriladi, kitoblar chiqqan, artikllar chiqqan, ilmiy maqolalar yozilgan, lekin hammasi aynan borib Uyg'uristonni yoki Sharqiy Turkistonda odamlar bilan uchrashish yoki intervyu qilish imkoniyatlarini bermagan Xitoy va shu sababli ham o'sha Xitoyda Xitoy nima deyotgan bo'lsa, o'shandan kelib chiqib analizlar bo'lgan. Shuning uchun ham o'shalardan boshlangan, demak, ilmiy tahlilni juda noto'g'ri yo'nalish olib ketganligi to'g'risida juda bir achinarli hol bo'lganligi to'g'risida, demak, kuyunib gapiradi professor Roberts. Mustamlakachilik harakatlarini antiterrorizm bilan almashinuvi degan bir kattagina haligi bob yaratilgan, bob yozganlar. Bu nima degan? Ya'ni Sharqiy Turkiston har doim mustamlakachi Xitoy qo'lida bo'lgan, demak har doim ularga haligi Xitoyda ta'sirida, ular o'z ixtiyori bilan, o'zi davlat sifatida yoki millat sifatida o'zi xohlaganiday yashab, o'zi xohlaganiday rivojlanish imkoniyati bo'lmagan. Lekin shunaqa bo'lganligi mana antiterrorizm yurishlari bilan yoki siyosiy harakatlari bilan yana ham bir yangi tus olganligi to'g'risida gapiriladi. Endi o'sha mustamlakachilik harakatlari, demak antiterrorizm yoki bo'lmasam haligi anti-ekstremizm degan so'zlar bilan bir almashib ketishi kuzatildi. Oqibatlarni keltirib chiqaruvchi haligi bashoratlar to'g'risida bir teoriya bor. Self-fulfilling prophecy deyiladi ingliz tilida. Demak, bu nima degani? Ba'zi bir davlatlarda, demak, mana shunaqa bir bashoratlar qilinadi. Ya'ni ekstremizm ko'payib ketdi yoki Uyg'urlar ekstremistlar, terroristlar degan bir retorik ishlab chiqariladi. Bashoratlar, endi oldindan haligi noto'g'ri bo'lgan ma'lumotlar gapirilganligi o'rganligi natijasida, shunga qarab repressiyani kuchayishi natijasida bora-bora mana shu repressiyadan siqilgan xalq o'zini dialektiv haligi nima deydi, javobini beradi va mana shu javobini bergandan keyin ba'zi balki portlashlar bo'lar, balki ba'zi bir boshqa harakatlar bo'lar. Mana shuning natijasida birinchi boshlab ularni ekstremist yoki terrorist degan organizatsiya yoki davlat, mana men aytganidim-ku, mana endi mana ko'ryapsizlar, mana shu terrorist harakati bo'ldi yoki boshqa bir harakatlar bo'ldi deb go'yoki to'g'ri bo'lib chiqqan hisoblanadi. Aslida esa proses boshqacha ketadi. Aslida avvalambor ularni terrorist sifatida yoki ekstremist sifatida ayblanadi. Ekstremist sifatida ayblagandan keyin ularga qarshi repressiya boshlanadi. Repressiya boshlanganining natijasida odamlar zo'ravonlikka qarshi kurashish yo'llarini izlaydi va mana shu qarshi kurashish haligi usullari ularoq davlatga hujumlar yoki bo'lmasam davlatni ba'zi bir tashkilotlariga hujumlar yoki shunga o'xshagan bir zo'ravonlik hujumlari o'sha millatni ichidan yoki o'sha guruhning odamlarini ichida shakllanadi. Ana o'sha narsa shakllangandan keyin davlatni birinchi da'volari to'g'ri bo'lib chiqqan, demak, hisoblanadi. Bu teoriya amerikalik sotsiolog Robert Merton tomonidan yaratilgan. O'sha noto'g'ri bashoratlarni qanaqa qilib o'sha ijtimoiy jarayonlarda haligi bir aylanib turib haqiqatga aylanishi, demak, tushuntirib berilgan mana shu anaqada. Bu kitob juda ham bir o'sha nazariy jihatdan juda yaxshi tushuntirilgan kitob hisoblanadi. Mana o'sha terrorizmga qarshi umumjahon kurashini ham o'sha teoriyaga kiritgan yoki bo'lmasam shu oldindan aytilgan gaplarni keyinchalik nima uchun to'g'ri bo'lib chiqishi ham, demak, tushuntirib berilgan.
Bir nechta o'sha Uyg'urlar bilan bog'liq bo'lgan harakatlar yoki terrorchilik harakatlari to'g'risida bir misollar keltirilgan kitobda, mana misol uchun 2009-yil 5-iyulda Urumchi shahrida tartibsizliklar boshlanadi va shuning natijasida 197 kishi halok bo'ladi, 1770dan ortiq kishi jarohat oladi. Xitoy bu zo'ravonlikda Xinjiang terrorchilari yoki separatchilari hujumi deb ataydi. Demak, boshlanishi mana o'sha noroziliklar vujudga kelishi, xalq norozi bo'lishi mumkin, ular ko'chaga chiqishi mumkin, ular o'sha davlatga o'zini noroziligini bildirish jarayonida bir haligi tartibsizliklar boshlanishi mumkin, lekin aynan mana shu tartibsizliklar Xinjiang terrorchilari yoki separatchilarini harakati deb boshlab baholangan. 2013-yil noyabr oyida Uyg'ur erkak o'zini mashinasida o'zini oilasi bo'ladi, onasi, ayoli, o'sha oila 3 kishi o'zidan tashqari yana 3 kishi bo'ladi. Demak, Tiananmen ligi maydonida borib 3 ta sayyohga uriladi mashina va shuning natijasida ham mashinaning ichidagilar ham haligi sayyohlar halok bo'ladi. Buni ham o'sha aynan mana shu Uyg'ur haligi islomchilik guruhlarini teröristlik harakatları deb baholandi. Demek o'sha terör haligi harakatlar, partiyalar, islom harakatları bu bo'lib o'tgan voqeani yaxshi voqea bo'libdi. Demek mana shu haqiqiy jihad deb baholagan bo'lsa ham, lekin bizda odamlarimiz o'shanda qilmadi deb aytgan edi, o'zini zimmasiga olmagan javobgarlikda. Shunga qaramasdan Xitoy davlati demak ularni ayblagan, shunaqa Uyg'urlardan terroristlar yoki ekstremistlar yaratishdi, yana bir misoli bo'lib demak bizga xizmat qiladi. Yana bu shulardan yana bittasi 2014-yil 1-martda Yunan provinsiyasida temir yo'lda Kunmin degan temir yo'l vokzalida sodir bo'lgan haligi pichoqbozlik bo'ladi. Unda 29 nafar tinch aholi vakili halok bo'lgan, 143 kishi demak jarohatlangan. Bularni hammasini demak o'zini retorigini boyitish uchun Xitoy ishlatdi va o'sha mana shu Uyg'urlarni terroristlari yoki ekstremistlari mana shu ishlarni qildi degan bir haligi da'volar bilan chiqdi. Endi shu o'rinda aytish kerak, biz bu bilan Uyg'urlarni o'rtasida yoki Uyg'ur musulmonlarini ichida ekstremistlar yoki terroristlar yo'q deb aytayapmizmi? Yo'q, biz unaqa deyotganimiz yo'q. Demak, har bitta davlatda ham u O'zbekiston bo'lsin, xoh u Qirg'iziston, Qozog'iston, haligi Sharqiy Turkiston bo'lsin, uni ichida mana shu ekstremist yoki bo'lmasam terrorist ideologiyalari bilan sug'orilgan odamlar bo'lishi mumkin. Ularni hech qachon rad etolmaymiz, lekin aynan bitta millatni ekstremist yoki terrorist degan atov bilan atash to'g'ri deb o'ylamayman. Endi men o'zimdan agar ekstremizm nima, terrorizm nima ikki og'iz gap bilan agar shuni o'zingizni tushunchangni aytadigan bo'lsangiz, biz hammamiz radikalmiz. Men ba'zida talabalarimdan so'rayman, kim qaysilaringiz radikalsizlar sinfda, qo'llaringizni ko'taringlar desam, birortasi qo'l ko'tarmaydi. Mana aytaman, xo'p, endi men tushunaman, tushuntiraman senga radikal nima deganini. Agar senda biror bir fikrga nisbatan, biror bir narsaga nisbatan, biror bir ideologiyaga nisbatan, biror bir davlatga nisbatan radikal fikrlar bo'lsa, hattoki yeydigan ovqatga nisbatan radikal fikrlar bo'lsa, demak sen radikalsan. Bu nima degani? Ya'ni kimdir haligi go'sht umuman yemayman deyishi mumkin. Demak, go'sht yeydigan odamlar uchun u radikal hisoblanadi. Haligi butunlay vegan bo'lgan odamga haligi go'sht yeydiganlar misol uchun radikal hisoblanishi mumkin. Shunga o'xshagan musulmonlarni haligi umuman alkogol ichmaydiganlari, alkogol ichadiganlariga radikal hisoblanishi mumkin, ichadiganlari ichmaydiganlariga radikal hisoblanishi mumkin. Demak, hammamizda, har bitta insonda radikal fikrlar demak bo'lishi mumkin. Lekin ekstremizm nima deganda, ekstremizm degan narsa mana shu radikal fikrlarni borligi natijasida demak qanaqadir zo'ravonlik qilish mumkin degan qarorga kelish yoki zo'ravonlik mumkin degan fikrda bo'lish demak ekstremizm hisoblanadi. Radikalizm bilan ekstremizmning o'rtasida farq juda katta. Lekin bular bitta tizimli narsaga o'xshaydi. Ya'ni
başıda radikalleşiyor dursa, radikal ideyalar, radikal ideologiya dursa, onda biz odamlarni qabul qilish imkoniyatimiz bor. Biz aytamiz ki, onda radikal ideologiya bor ekan, radikal ishonchlar bor ekan yoki fikrlar bor ekan, mayli endi o'zi uchun deymiz, to'g'rimi? Biz unda tolerantlik degan narsani qo'llaymiz unga nisbatan. Lekin mana shu radikal fikrlari uchun agar aliga zo'ravonlikdan foydalanishdi, o'zi zo'ravon bo'lmasa ham zo'ravonlikdan foydalanishni oqlaydigan darajada fikr yuritadigan odam bo'lsa, u ekstremist bo'ladi. Buni qanaqa tushuntirish mumkin? Mana misol uchun o'ylaymizki, mana ikki xil deylik, o'sha radikal fikrli musulmonlar bor yoki mutadil o'zini haligi anaqasini qonun qoidasini qilib, haligi namozini o'qib, o'sha aytganday Allah yurtida yuradigan musulmonlarimiz bor. Biz musulmonlar, mu'minlar, musulmonlar deymiz. Demak, bir-biriga nisbatan ha bular quloq solmay, bular sekulyar ekan, bularni o'ldirish kerak degan fikr paydo bo'lsa, demak u ekstremist hisoblanadi. Radikal fikrlar bo'lsa, hech qachon o'sha zo'ravonlikni fikrga keltirmagan odamlar radikal bo'lishi mumkin. Qachonki o'zi qilmasa ham haligi zo'ravonlik qilish mumkin deb aytsa, u ekstremist bo'ladi. Terrorist kim? Terrorist mana shu pog'onama pog'ona haligi radikallashuv, keyin haligi ekstremizm, haligi kuch ishlatish mumkin degan fikrlardan o'tib borib, o'zi kuch ishlatishga tayyor bo'lgan. Mana shu har qanaqa haligi odamlarni qo'rqitish bilan, har qanaqa zo'ravonlik bilan, har qanaqa og'ir bir ishlarni yo'nalish bilan, ularni azob berish bilan yoki portlatib yuborish bilan yoki ularga qarshi kuch ishlatish bilan o'zini ishongan narsalarni ilgari suradigan odamlarni xalqni ichida haligi terrorizm, ya'ni qo'rqitadigan kuchli qo'rquvlar paydo qiladigan demak harakatlarni biz terrorist harakatlari deymiz. Endi terrorizm degan narsani juda ham aniq bir haligi o'lchamlari bor, ya'ni unda o'sha civilian, ya'ni xalq haligi xalqni mo'ljalga olish kerak yoki u siyosiy tarafdan motivatsiya olgan bo'lish kerak, u oldindan tayyorlangan bo'lish kerak. Kuch ishlatayotganda odamlarni o'ldirish yoki ularga qanaqadir xorim yetkazish maqsadlari bo'lish kerak. Uni juda ham ko'p o'lchamlari bor. Bizni qisqagina tushuntirishimiz uchun, demak, radikallashuv, ekstremizm va terrorizmni shunaqa oddiy bir haligi maqani yuzida tushunish mumkin. Demak, nima bo'ldi endi haligi Uyg'uristonda yoki Sharqiy Turkistonda desa, demak Xitoy davlati hamma qo'lidan keladigan ishlaridan foydalanib haligi madaniy profillash, bu ham bitta teoriya, madaniy profillashni boshladi. Demak, ularni qadriyatlari yoki bo'lmasam ularni haligi madaniyati, ularni tili, ularni dini hamma tomonlama mana shu odamlarga nisbatan repressiyani boshlab yubordi. Madaniy haligi madaniy profillash degan teoriyani o'zi ma'lum bir guruhni ma'lum bir jihatlarini haligi o'sha kriminal yoki jinoiy jihatlarga haligi nima deydi, baholash orqali shu guruhlarga nisbatan bo'ladigan repressiyani kuchaytirilib yuborishiga, ularni kuzatuvlarni kuchaytirilib yuborishiga va mana shu natijasida kuchli bir repressiya boshlanib ketishiga, demak, profillash deyiladi. Endi mana shu profillash nimalarga olib keldi desa, o'sha Xitoy territoriyasidagi Uyg'urlarimizda juda ko'p nazoratni kuchayib ketdi, hamma yoqda kameralar o'rnatilib tashaldi. Naqada Sharqiy Turkistonda go'zallik kampaniyalari boshlab yuborildi. Bu nima degani go'zallik kampaniyalari? Go'zallik kampaniyalari haligi demak ma'lum bir ko'rinishdagi, ma'lum bir kiyimli yoki bo'lmasam ma'lum bir o'zini ma'lum bir holda ko'rsatadigan haligi toifa ayollarini ko'proq reklama qilish bilan haligi go'zallik kampaniyasi boshladi Xitoyda. Yana shu bilan birga juda ko'p ishlar bo'layotgan edi. Bolalar uchun maktab internatlarini ochilishi, ya'ni bolalarni kichkina yoshidan Xitoy madaniyati va Xitoy tiliga o'rgatish degan bir juda kuchli programma chiqildi. Undan keyin Uyg'ur tilini taqiqlanishi, o'sha territoriyada Uyg'ur tilini taqiqlanishi va butunlay Xitoy tilini talab qilinishi,
yana bir juda kuchli repressiyalardan bittasi islomiy kiyimlarni taqiqlanishi. Mana shu kameralar orqali qaysi oilani ayollari, demak, islomiy kiyimlar kiygan yoki qaysilari ko'proq qaysi erkaklar masjidga boradi yoki bormaydi, hamma tomonlama CCTV'lardan ishlatilib, xalqni juda kuchli kuzatish boshlandi. Va mana shu kuzatuvlar natijasida haliga yig'ilgan ma'lumotlar har bitta insonni profiliga, demak, kiritib tashlandi. Endi shu bilan bir joyda aytib o'tish kerakki, madaniyat degan narsa, madaniy kapital degan narsa millatni ushlab turuvchi asosiy bir elementlar hisoblanadi. Xo'sh, madaniy kapital nima degan? Mana Bourdieu degan bir olim bor, fransiyalik, shu kishini 1973-yilda chiqqan kitoblari bor. O'sha kitobda aslida mana marksizm to'g'risida gapirib turib, kapital nima? Ya'ni bizda kapital deganda pulni tushunishimiz mumkin yoki bo'lmasam investitsiyani tushunishimiz mumkin yoki biz ko'chmas mulk deymiz, uni tushunishimiz mumkin. Shularni tushuntirish jarayonida aytadilarki, demak, kapital faqat iqtisodiy bo'lmaydi. Sotsial kapital, ijtimoiy kapital bo'ladi. Qanchalik ko'p odamlarni bilsang, shunchalik ishing tezroq bitadi, hayoting boshqaroq bo'ladi. Agar mana misol uchun bilmagan joyiga ko'chib o'tgan odamda, demak, o'sha sotsial kapital kamroq bo'ladi. Demak, madaniy kapital nima? Agar siz bir millat bo'lib turib, o'sha millatni haligi arxitekturasi yoki bo'lmasam dini, tili, milliy kiyimlari, raqslari, qo'shiqlari, folklori, ertaklari kelib chiqishi yoki bo'lmasam o'sha traditsiyalarini hammasi o'sha millatni madaniy kapitali hisoblanadi. Mana shu madaniy kapitaldan agar odamlarni ajratsa, ularni millatdan ajratgan bo'lib hisoblanadi. Shu uchun ham tilni yoki bo'lmasam bizda traditsiyalarimizda, an'analarimizda, bizda arxitekturamizda, kiyimlarimizda ahamiyati juda ham katta. Millatni saqlab qolishda demak ahamiyati katta. Demak, shuni hisobga olgan holda haligi Xitoy Uyg'ur millatini yoki etnik guruhini mana shu elementlardan ajratishga harakat qildi. Ya'ni ularni kiyimini kuzatish va repressiya qilish, ularni dinini kuzatish va repressiya qilish. Butun bir haligi Uyg'urlar to'g'risida nima terrorist yoki ekstremist desa, ularni madaniyatini o'zi terrorchi madaniyat deb aytildi. Mana Uyg'urlarni terror tahdidini asl sababi Uyg'ur madaniyatining o'zidan kelib chiqqan deb haligi Xitoy prezidenti demak aytdi. Bu nafaqat dinga qarshi kampaniya, balki mana shu Uyg'ur millatchiligiga qarshi urush edi. Butun Uyg'ur millatini, milliyatini yo'qotib yuborishga bo'lgan intilishlardan bittasi edi. Mana shu xalq Xitoy xalq respublikasini 2015-yil oxirida qabul qilgan terrorizmga qarshi kurash to'g'risidagi qonuni mana shu allaqachon davlatda Uyg'urlarni haqidagi turli ma'lumotlarga haligi ma'lumotlarni to'plash va ularni o'ziga qarshi ishlatish imkoniyatlarini bergan edi. Demak, 2017-yildan boshlab ularni o'sha lagerlari qurilib boshlaganida juda katta o'zgarishlar ketdi. Turkistonda ularda qayta ta'lim berish markazlari ochildi va mana shu markazlarda, demak, Xitoy tili, Xitoy gimnlari o'rgatilgan yoki bo'lmasam haligi ma'lum bir formaga kiritib qo'ygan bu mahbuslarga o'xshagan bir haligi naqa bo'lgan kampaniya bo'lgan. Juda ko'pchilikka Xitoy, demak, ular qayta ta'lim berish markazlari deb tushuntirdi, lekin aslida buni o'sha haligi natsiy Germaniyasini, o'sha haligi yahudiylarni qanchalik azob bergan bo'lsa, shunga o'xshagan bir tizimli bir haligi nima deydi hali? Tizimli bir maqsadli bir harakatli ekanligini ko'rsatib beruvchi juda ko'p belgilar bor. Mana professor Roberts juda ko'pchilikni o'sha yerda intervyu qiladilar, Uyg'urlarni chiqib ketganlari bilan gaplashadilar, o'sha lagerlardan chiqib ketganlari to'g'risida gaplashganlarida ular aytadiki, eng yomon joyi bizni o'zimizdan foydalanildi. Ya'ni Uyg'urlarni o'zi Xitoy tilini o'rgatish uchun o'qituvchilar Uyg'urlarni o'zidan olingan yoki bo'lmasam ba'zi bir o'sha haligi Uyg'urlarni azob beradigan
Xitoyda militsiyasi yoki o'sha kuchlari Uyg'urlarni o'zidan tanlanganidi. Bu eng azobli joylaridan bittasi. Mana shu dars o'tiladigan joylarda 4 soatlab haligi dars o'tilayotganda qimirlamay o'tilish kerak. Biror bir boshqa yoqqa qarashga yoki bo'lmasam e'tiborini boshqa narsaga qaratish imkoniyati bo'lmagan. Yo'q. Mana shularni o'zidan kelib chiqib bu haligi qayta ta'lim berish maskanlari emas. Bu balki haqiqatdan o'sha qamoqxonaga o'xshagan, lagerga o'xshagan bir joylar yaratilganligini demak kuzatish mumkin. Endi mana bu rasmni haligi naqadar Zoom'da ko'rayotganlar rasmni ko'rib turibdilar. Haligi masjidda, eng katta masjidda yopilib yuborilgan yoki bo'lmasam boshqa maqsadlarda foydalanilgan o'sha Sharqiy Turkistonda mana masjidlarni bittasida haligi alkogol qo'yadigan borla qilib qo'yganini o'z ko'zlari bilan ko'rib, mana shuni demak, doktor professor Xalid rasmga olgan ekanlar, shuni menga yubordilar. Demak, ixtiyoriy qayta ta'lim deb ataladigan bu lagerlar aslida o'sha individual anatomiyani haligi butunlay odamlardan olib qo'yadi. Har qanday o'qish qattiq haligi har qanday og'ish yoki bo'lmasa ularni aytganini qilmaslik qattiq jazolaya sabab bo'ladi. Madaniy o'ziga xoslik, ya'ni Uyg'urga o'xshashlik degan narsa qattiq taqiqlanadi. Xitoy davlatiga sodiqlik belgisi birinchi o'ringa chiqadi. Demak, qachonki mana shu lagerdagi Uyg'urlar o'zlarini Xitoy davlatiga sodiqliklarini ko'rsatib bilsalar, demak, o'shalargina lagerlardan chiqish imkoniyati bo'ladi va mana shu lagerdan chiqqanlarni ham haligi yoki o'sha Xitoyni boshqa joylarga yuborish orqali ma'lum bir haligi katta bir korporatsiyada ishlatish yo'li bilan Xitoy xalqiga qo'shishga harakat qilinganligi yoki bo'lmasam haligi Sharqiy Turkistonda lagerda bo'lmagan onalarni ishga majbur qilish orqali ularni bolalarini Xitoy tashkil qilgan o'sha bog'chalarga berishga majbur qilayotgani to'g'risida juda ko'p ma'lumotlar bor. Bu bilan har ikkala ham onalarni vaqti bo'lmaydi o'zini farzandiga ta'lim tarbiya bergani va shu jarayonda bolalari demak Xitoy madaniyati va Xitoy tiliga o'rgatiladi. Bu millatni yo'qotishni eng bir nima desam ayyorlik yo'llari bilan haligi anaqa ko'rib chiqilganligini demak kuzatish mumkin. Vaqtimizdan ham mana 15 minut o'tib ketdi. Mana shu oxirida professor Roberts aytadilarki, "Xo'sh, nima qilsa bo'ladi? Shuncha narsa bo'layotgan ekan, shuncha hodisalarni boshidan o'tkazayotgan ekan, Uyg'urlar, biz nima qilishimiz kerak?" degan bir savolga javob berib ketadilar. Aytadilarki, "Agar biz nimadir qilmoqchi bo'lsak, birinchi bo'lib qiladigan narsamiz shu terrorizmga qarshi kurash degan kampaniyada juda katta o'zgarishga kiritish kerak." Va shu bilan birga terrorist kim yoki ekstremist kim yoki radikal kim degan so'zlarni haqiqiy kuchli olimlarning tahlillari kerak va shuni asosidagina haligi ularni terrorist yoki ekstremist deyish imkoniyati bo'lsin. Davlatlar o'z-o'zidan birovni tutib ekstremist deb qamab olishga imkoniyati bo'lmasligi kerak deydilar. Mana bu qilishimiz mumkin bo'lgan ishlardan bittasi deb aytadilar. Ikkinchi ish butun dunyo hamjamiyatini birlashgan holda haligi Xitoyga iqtisodiy bir sanksiyalar berish kerak deb aytadilar. Ya'ni bitta davlatni berishi bu yetmaydi, sababi ular o'zi qiynaladi. Xitoy iqtisodiy jihatdan kuchayib borayotgan davlatlardan bittasi hisoblanadi. Shuning uchun ham har qanaqa iqtisodiy sanksiyalar o'sha davlatlarning o'ziga teskari ta'sir ko'rsatishi mumkin. Demak, hamma davlatlarda, juda ko'p davlatlar birgalikda haligi ishlashi natijasida yaxshi bir natijalarga erishish mumkin. Degan bir gaplarni aytib chiqadilar. Shu bilan birga haligi musulmonlarni o'zlarini o'rtalaridagi nifoqlarni kamaytirish orqali ham yoki ularni o'zaro bo'lgan haligi bir-biri bilan munosabatlarini kuchaytirish yordamida ham yaxshi bir natijalarga erishish mumkin deb aytadilar. Ya'ni bir-birini tushunmaslik orqali san ekstremist, san terrorist degan narsalar musulmonlarni ichida ham ko'p deydilar. Mana shuni tugatish orqali dunyoga ham yo'l bermaslik imkoniyatlari demak bor deydilar. Kitobning oti
Bir dakika, ingliz tilida kitob, o'zbek tilida emas. Demak, kitobda oti The War on Uyghurs, ya'ni Uyg'urlarga qarshi urush deb ataladi. Xitoyning Xinjiang musulmonlariga qarshi kampaniyasi deb aytiladi. O'zbekchasi. Inglizchada The War on the Uyghurs, China's campaign against Xinjiang Muslims deb aytilgan professor Sin Robertson demak yozganlar kitobda. Agar kerak bo'lsa, men hali Facebook orqali link tashab qo'yish imkoniyati bor ingliz tilida o'qiyadiganlar bo'lsa. Agar endi shu yerda savollar bo'ladigan bo'lsa, mana Zoom'da kuzatayotganlarimiz bor. Agar savollaringiz bo'lsa, bemalol men javob berishim demak mumkin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uyg'urlarning tarixi kelib chiqishi aslida Xitoygami yoki Turkiston, Turkiy O'rta Osiyoga bog'liqmi? Ularni hozirgi kunda foydalanishda yoki Chinjon deb tushunaylikmi yoki Chig'is Sharqiy Turkiston debmi? Demak, boshida aytib o'tdim, demak, Uyg'urlarimizni kelib chiqishlari o'sha mana shu O'rta Osiyo millatlarini millatlariga yaqin bir millat hisoblanadi. Mana biz o'sha boshlanishida o'sha Uyg'ur xoqonligi bo'lgani to'g'risida gapirdik. Demak, 744-840 yillarda juda kuchli bir Uyg'ur xoqonligi bo'lgan. Demak, Uyg'ur millati hozirgidan ko'ra ancha kuchliroq bir millat bo'lgan. Keyinchalik mana shu 840 yillarda haligi Qirg'iz xoqonligi va Uyg'ur xoqonligini bosib olishi natijasida demak Uyg'ur millati xalqi ikkiga bo'lingan va hozirgi yarmisi o'sha Tibet viloyatida, bir qismi hozirgi Sharqiy Turkiston haligi yerida yashab qolgan va shuning uchun ham o'sha yer Sharqiy Turkiston ba'zida Uyg'uriston ham deb ataladi. Demak, Uyg'ur millatini kelib chiqishi yoki etnik guruhini kelib chiqishi ko'proq biz O'rta Osiyo davlatlariga yaqinligini aytdik. Mana o'sha Qirg'iziston, Qozog'iston yoki O'zbekiston bilan tillari juda yaqinligi to'g'risida gapirdik. Endi biz haligi genetik jihatdan bir aniq bir ma'lumotlar berish imkoniyati yo'q millat to'g'risida, buni yaxshi bilasiz, lekin kelib chiqishi mana shu O'rta Osiyo millatlaridan kelib chiqqan va boshdan o'sha oldingi o'sha 740 yillardan boshlab Uyg'ur xoqonligi, ya'ni katta bir Uyg'ur davlatini haligi hozirgi Mongoliyani territoriyasida juda katta territoriyani egallab turgan davlat bo'lgani to'g'risida gapirdik. Keyinchalik Xitoy haligi xonligi mustamlaka qilib olgan va mana shuni natijasida Xitoy territoriyasiga kirib qolishi bo'lgan. Endi siz aytayapsizki, Xinjiang deyish kerakmi yoki bo'lmasam haligi Sharqiy Turkiston deyish kerakmi deyapsiz. Endi Uyg'urlarimiz ko'proq o'zlarini haligi davlatlari bo'lishi, o'zlarini respublikalari bo'lishini, mustaqil bir respublika bo'lishni har doim xohlaganlar va ular o'zlarini davlatlarini, demak, Sharqiy Turkiston Respublikasi deb tarixda 2 marta demak shuni e'lon qilganlar. Endi o'sha biz 18. asrga kelib, Xinjiang deb, Xinjiang deb Xitoy tomonidan yangi frontier yoki yangi territoriya degan ma'noni bildirar ekan shu shunaqa nomlangani to'g'risida gapirdik. Tarixan davlatlarning chegaralari o'zgargan, ularni otlari o'zgargan. Bu kim buni so'rayotganiga, kim buni gapirayotganiga bog'liq. Agar men misol uchun agar Uyg'ur millatini vakili bo'lganimda, men o'sha Uyg'uriston yoki Sharqiy Turkiston degan narsani balki to'g'ri, eng to'g'ri yo'l deb hisoblagan bo'lar edim. Lekin mana shu tarixiy jarayonlarni kuzatgan inson sifatida ham men Sharqiy Turkiston degan atalma to'g'ri deb hisoblayman. Savolingizga javob berdim deb o'ylayman. Javobingiz uchun rahmat. Agar savollar bo'lmasa, demak, ma'ruzamizni tugatamiz. Hammalaringizga e'tibor uchun rahmat. Bizni mana ma'ruzalarimiz YouTube orqali qo'yib borilyapti. YouTube kanalimizga a'zo bo'linglar, Telegramda kanalimiz bor. Imkoniyat qadar mana shu yangi kitoblarni, O'zbekistonda o'zbekchasi bo'lmagan kitoblarni tahlil qilishga harakat qilamiz. Agar savollaringiz bo'lsa, savollarga javob berishga harakat qilamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog'-salomat bo'linglar.